Ovqatim yaxshi chiqdimi, hay? Ha, zo'r chiqibdi. Osh bo'lsin. Nima qilyapsiz? Shu ishlar qilib, siz ovqat olib kelin, bachalarga qaradim. Ey, bachalar bahona. Ey xotin, menga qarang. Burningiz usti kir bo'libdi, artib olaman. Xotin qilingiz. Hay, qachon borasiz uyga? Nima aytdi? Ishim ko'p. Shu agar vaqtliroq borsangiz, osh qilib qo'ymoqchi edimda. Ha, давай, suring. Ha, mayli, charchamang. Ha. Ha aka, bizlar manzil gazli trassada, ha, Nurafshon to'yxonani ro'parasida. Shahlo darvozachi desangiz hamma taniydi. Mana shu yerni yeriman, men yetkazib beraman. Yo'q, Navoiy uzoq, biza yetkazib ber. Butun O'zbekiston bo'yicha доставка bor. Tushundingizmi? Ha, ichida. Ha, ichida. Darvozalarga gap qo'yish mumkin emas. 3 yil garantiyasi bilan.